3. Bosdik. 12 soat ekan. Ha, 12 soat. Yaxshi. Biroz Ha, qisqa. biroz qisqa, to'g'ri. Yanada qisqarib boryapti. Buni teskari sanoqday bo'lishi hayolimga ham kelmaganda. Biroz qayg'uli. Balki tezroq yermiz, a? Ha. Yaxshi bo'lardi albatta. Menimcha, bizga keldi. Bu bizni uyga eltadimi? Menimcha, ha. Sendan keyin. Rahmat. Mana keldik. Ha, Yaxshi. Judayam bu yer ham ochiq. Hammom yoki hojatxona? Ikkisi ham. Ha, bu yaxshi. A, haligi men bu yerdan foydalanmoqchi edim. Ha, boraver. Men esa bu yerga. Bu yerda nima qilishimiz kerak o'zi? So'rov noaniq. Iltimos, aniq gapiring. Savolim shuki, biz hozir bilmadim, boshlayveraylikmi? Nimani boshlaysiz? Oh, ming la'nat. Xo'sh, endi birgalikda yotishimiz kerakmi? Ishtirokchilardan hech qanday harakat talab qilinmaydi. Ha, lekin shunday qilsak bo'ladi, to'g'rimi? Qisqa vaqtda odamlar shunday qilsa bo'ladimi o'zi? Shuni istasangiz, ha, Bu bizga bog'liqmi? bu sizga bog'liq.